Buni o'chirib tashlay olasizmi? Bolam, qarama, bitta mahkama qamalasa, shtraf deyapti. Qanaqadir saytga kiruvmi deysiz? Hech qanaqa sayt kirmaganman. Bolang o'ynavdi boya, bolang kirgan. Yo'q, e? Abbos! Berib turingchi. Yo'q, chaqir Abbosni. Qanaqa saytga kirgan? Abbos! Ada, tinchlikmi, voh voh chaqirib oldingiz? Men senga sovg'a qilganingni mana shu telefonni. Chiq olaman bergin do'midan. Ya, aytmagan edingiz. Aytganman. Qo'limdan tushib ketdi. Buzilmadimi qara. Ada, siz ustachilik qilishingizni bilib turib Honor X7 D telefonni olib berganmiz. Bu tashlab yuborsangiz yaxshi. Sen nimaga tashlab yuborasan? Yo'q, vohma qilmang, ada, buchi suvda ham ishlaydi. Shundimi san nima qilyapsan suv? Ha, ada ishlaydi, siz xavotir olmang, maza qilib ishlating. Mana qarang, mana. Mana. Yey! Mana. O'g'illarim xuddi sandek telefon olib berdi. Faqat tushunmayapman-da. Chumu, o'zi teskari ushyapsan. Menga sovg'a qilgandan ertasi kuni o'sha ishlatishni boshlab, bemalol gaplashib, alo alo bo'lgan. Har xil xabarlar kelyapti. Qamalasan, mahkama, shtraf, nimadirlar. Qanaqadir saytlarga kiruvmiding? Yo'q, nevaralar kirgandir-da. Buni bilasanmi, otib yuborsang ham ishlayveradi. Voy, ey, ne otaverasan buni? Hech narsa qilmaydi.